Okele esile du bose elektrikar zarifkeler keler et udumu urban kartı ke spisani uzunuz üçün çıxartırgan bizi 7 kilovatli boladı kop joyladı 550 dolar sos çoğattı bana 250 dolardan op ket uğrası kop idi bana şu takılıp taşı çoğattı endi biznesmen okele gibi bitti zor kızı unası man bu zarifkanı korosam vaşı bak evet uyası dedi urban kartı fakat buna kalsa Uzbekistan'da bitti bu 240 kilovatli boladı 15 minutta 80 foiz to'ldir qo'yadi. 20 minutda 100 foiz to'ldiradi. BYD-son plus bor, 500 km yuradi bilsanglar. O'shani 20 minutda to'ldirib qo'yadi. O'zini ham ko'ringlar, obyomini. Elektrokarli ko'chida ko'p, ko'chi zaryadkali turibdi, hammasi o'chirdi. Nimaga o'chirdi bilasanmi? 2,5 soat, 3 soat to'ldiribdi. A bu bo'lsa 20 minutda, ya'ni 2 pistoleti bor. Bittida 2 mashinani 20 minutda to'ldirib qo'yadi. Ko'chalarda bitta zaryadka qildirish 60 ming simdan 80 ming simgacha de 200 soatdi. Bu 20 minutda ikkita mashinani to'ldiryaptimi? 150 ming sim foyda bordi. Biznesi vashi bir lekin qilib qo'ysanglar ko'chaga mashinalar o'chirtam bo'lmaydi, taqillab tushaveradi. Endi xolasanglar, mana bu yoqda kichkina varianti bor. Bu 60 kilovatli bo'ladi. Buni ham pistoleti 2 ta. Endi zapravka yaxshi biznesi bilasizlar. Gaz zapravka yaxshi biznes, elektr zapravkasi ham vashi zo'r biznes bo'ldi. Bu bahaybat bizim 2 ta pistoleti bor, 2 ta mashinani 20 minutda to'ldirsa 60 kilovatli, buni ham 2 ta pistoleti bor, 2 soatda to'ldirib qo'yadi 2 ta mashinani. A bu 7 kilovatli damashni 8 soatdan 10 soatgacha to'ldiradi. Kim agar shunaqa narsalar bilan qiziqib yurgan bo'lsa, kelinglar mana sizlarga zo'r vazmoj, buni kelishini bor, ko'pchilik okalarimizni kutishdi-da. O'shalar hamma tovarini olib ketib qolishdi o'zigisini. Mana mashula qoldi. Davay, tez shoshilmasanglar bo'lmaydi. Etto mana bu faqatgina Urbankarsa O'zbekiston bo'yicha boshqa hech kimda yo'q.